Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida kuzgi ko'cha tekish ishlari barcha joylarda qizg'in pallaga kirgan. Bunda ayniqsa mahallalar hududlariga ham katta e'tibor qaratilmoqda. Galdagi lavhamiz Gurlan tumanidan tayyorlangan. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida tuman bo'ylab har bir mahallaga 122100 tub bepul manzarali va mevali daraxtlar ko'chatlari yetkazib berilmoqda. Shuningdek, umumiy avtomobil yo'llari yoqasi, fermer xo'jalik ekin yer maydonlari chetlari, ijtimoiy soha obyektlari maydonlari, korxona va xizmat ko'rsatish sohalari hududlariga 383103 tub ko'chatlar ekish mo'ljallangan. Gurlan tumanida ham kuzgi daraxt ekish mavsumi boshlanishi munosabati bilan Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida ko'rgazmali seminar o'tkazildi. Unda tajribali bog'bon va mutaxassislar kuzgi ko'chat ekish mavsumida tuproq hamda iqlim sharoitiga mos mevali va manzarali daraxt ko'chatlarini ekish, parvarishlash agrotexnologiyasi haqida kerakli tavsiyalar berishdi. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida Gurlan tumanida 2023 yil kuz mavsumida 505100 dona ko'chat ekishi belgilab olingan bo'lib, bugungi kun sanasigacha 15000 tubdan ortiq ko'chatlarimiz ekildi. Bugun ham masalan mana shu yashil bog'imizda 2.9 gektar yer maydoni tanlab olinib, bu yerda ko'chat ekish ishlari amalga oshirilmoqda. Ushbu ekilgan ko'chatlarni unib ketishi, agrotexnik tadbirlarni bajarilish va sug'orilish ustidan muntazam ravishda nazorat tadbirlarini o'tkazib boramiz. Shundan so'ng seminar ishtirokchilari Paxtachi mahallasi hududida loyiha uchun ajratilgan maydonga ko'chat ekishdi. Qariyalarimiz mana o'zlarimiz hissamizni qo'shib daraxt ekayapmiz. Mana Gurlan tumanida 150 mingga yaqin aholi bor. Har bir aholi sanaga dim bo'lmaganda bir 20 ta 30 tadan mana shu daraxtlarni eksak yurtimiz obod bo'ladi, kislorodga boy bo'ladi. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida hududlarga ekilayotgan ko'chatlar har birta aynan o'sha hududni iqlimidan kelib chiqqan holatda tanlab olinayapti desak to'g'ri bo'ladi. Sababi aynan mana shu hududni o'ziga mos bo'lgan ko'chatlarni ekilishi o'z navbatida ular aynan yerga ekilgandan keyin bemalol qurib qolmasdan unib o'sib ketishiga ham yordam beradi. Eslatib o'tamiz, Yashil makon umummilliy loyihasi 25-oktyabrdan start olgan bo'lib, joriy yilning 1-dekabrigacha davom etadi.